Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Asadbek Barjibayevich va bugungi videoda Italiyaga o'qishga kelish uchun necha IELTS ball kerakligi haqida gaplashamiz. Universitetlarning reytingi va ularni belgilagan ustozlari bo'yicha necha IELTS kerakligini universitetni veb-saytidan bilib olishingiz mumkin. Aynan Italiyaga o'qishga kelish uchun eng kamida 5.5 IELTS kerak bo'ladi. IELTS 5.5 dan kamroq bo'lsa nima qilish kerak degan savolga esa sizning yoki dadangizning bank hisob raqamlari IELTS 9 ko'rsatish kerak bo'ladi, ya'ni millionlarni ko'rsatish kerak bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, ciao.